migrantlar bilan bog'liq mavzu to urush tugamas ekan siyosiy bosim o'tkazish bitta instrumentiga aylanib boraveradi bu holatlar oxirgi yillarda yangilik emas o'zbekiston ta'limi migrantlarni yetishib chiqarayotgandek demoqchisiz ta'lim tizimimiz o'sha bozorga kerak bo'lgan yaxshi kadr yetkazib berolmaydi qo'rqoq fikrini ayt olmaydigan latta bo'lib chiqyaptia qo'pol aytganda o'sha rossiyaga borib <laughs> kelayotgan rossiyada yurgan mana iz yaxshi o'qitmagan odamlar rossiya tomonidan tazyiq bo'lgan paytda kim tarafda bo'ladi ta'limga nisbatan yondashuv siyosiy iroda darajasida o'zgarishi kerak o'n yil o'n besh yilda hech qanaqangi bizga alternativa yo'q rossiya buni tan olish kerak sifatli ishchi kuchlarni yetkazib beradigan mamlakat sifatida o'zimizni o'rnimizni egallashga harakat qilaverishimiz kerak hukumat sifatida strategiya tuzishimiz kerak kerak bo'lsa rossiyani qanday egallaymiz degan assalomu alaykum yaqinda rossiyaning ekaterinburg shahridagi qurilish obyektlaridan birida o'tkazilgan reyd davomida huquq tartibot organlarining migrantlarni cho'kkalab yurishga majburlagani aks etgan video tarqaldi e'tiborlisi bu rossiyada migrantlarni tahqirlash bilan bo'layotgan ilk hodisa emas ayniqsa markaziy osiyo mamlakatlaridan borib ishlovchilar bilan ochiqchasiga agressiv munosabat qilinayotgani oxirgi vaqtlarda normal qabul qilinayotgandek garchi sharoit va munosabat havas qilgudek da, aksariyat o'zbekistonliklar ham rus o'lkasiga borib ishlashni tanlashmoqda bugun rossiyadagi vatandoshlarimizga bevosita daxldor bo'lgan dolzarb masalalar haqida gaplashamiz suhbatdoshlarimiz huquqshunos botirjon shermuhammad hamda ekologiya vazirining maslahatchisi rasul kosherbayev assalomu alaykumxush kelibsiz vaalaykm <coughs> assalomssalm <coughs> bugun o'sha e, migratsiya va uning atrofidagi muammolar sabablar va yechim haqida gaplashamiz birinchi o'n e, yettinchi yanvardagi holatdan boshlamoqchiman rossiyadagi yekaterinburg shahrida o'sha huquq tartibot organlari tomonidan cho'kkalab yurishga majburlangan e, vatandoshlarimiz umuman migrantlar endi tashqi mi mehnat migratsiyasi agentligi u yerda o'zbekistonlik fuqaro umuman o'zbekiston fuqarosi yo'q degan ma'lumotni berib chiqishdi o'zi umuman e, tashqaridan qaraganda rossiyada migrantlar e, ayniqsa markaziy osiyo mamlakatlaridan keluvchilar keluvchi ishchilarga agressiv munosabat ich ichidan seziladida bunga birinchi munosabatingizni so'ramoqchiman o'zi botir aka so'z navbatini birinchi sizga bersam bu holatni o'rgandingizmi ichida o'zbekistonlik fuqarolar ham bormidi ichida o'zbekiston fuqarolari aynan o'sha videoda o'zida yo'q lekin umuman o'sha yerda mana yeda reyd bo'lgan shu yerda tekshirv bo'lgan bir qancha fuqarolarni ularni ichida adashmasam kamida ikkita o'zbekiston fuqarosi bor deb aytildi biz bevosita borib o'rganish imkoniyatimiz bo'lgani yo'q lekin keyingi chiqqan xabarlarni o'qidik ya'ni o'zbekiston fuqarolik borligi aniq albatta o'sha aniq aynan videoda turgan cho'kkala burgan ishda yo'q lekin lekin biz mana hozir faqatgina videoda borini ko'ryapmiz videoga chiqqan jarayonni ko'ryapmiz afsuski videoga ko'rinmagan holatda nima bo'lganligini bilmaymiz masalan qisqagina o'sha qisqa videoda ko'ryapmiz undan oldin qanday munosabatda bo'lgan undan keyin qanday munosabatda bo'lgan politsiya o'sha bo'limida qanday munosabatda bo'lngan afsuski o'zi rossiyada bu holatlar oxirgi yillarda yangilik emas mana o'tgan yillarda ham ko'rdik stadionlarda bo'ldi boshqada bo'ldi va mana shu narsaga bo'lgan munosabat sekin sekin o'zimizda ham mana mutaxassislarda ham oddiy fuqarolarda ham rossiyani fuqarolarida ham shu narsa qanaqadir ko'nikish hissi paydo bo'lyaptida aslida bu juda judayam yomon holat mana o'tgan yili ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi marta bo'ldi o'sha uh, masjidga bevosita kirib qo'pol ravishda işte, oyoq kiyimda kirib u yerda işte namoz o'qiyoti turgan iboda gan fuqarolarga bunaqa munosabat bo'lgan u yerda rossiya fuqarolari bor musulmonlar muhojirlar ham bor ya'ni ilgarilari to'g'ri masalan masjidlarni oldida turlarda chiqqanda tekshirilardi lekin ichkariga bostirib kirish bunaqangi bir haligi hammaga namoyishkurona bunaqangi taiqi bo'lmas edi lekin negadir mana shu oxirgi yillar ayniqsa ikki ming yigirma uchinchi yilda judayam bu narsa ko'payib ketdi shu reydlarni ko'payishi munosabat qattiq qo'pol muomalasi bo'lganligi ko'payib ketdi lekin o'zi qo'pol muomala oldindan bor politsiya tomonidan ayniqsa o'sha maxsus bo'lim bor amun deydi o'shularni tomonidan judayam qattiq muomala bo'ladi bu ham vaziyatga qaraladi misol uchun jamoat joylarida unchalik bo'lmasa ham lekin manaqangi o'sha qurilish obyektlarida boshqada bir birini quvlab boshqa qilib qattiq holatlar bo'ladi shunaqa narsalar chunki u yerda mana shu politsiya xodimlarini ushlab turadigan hech qanaqangi faktor yo'q masalan faqat shu videolar chiqib qolmasa agar ularga bir birov tomonidan qanaqadir chora ko'rilish boshqa yo'q va o'zi umuman rossiya ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan xodimlarga nisbatan aynan mana shu soha yo'nalish bo'yicha shu qilgan ishlari uchun biron bir bir jazo jazoko'rganini biz ko'rmaganmiz chora ko'rgandda va biz o'zbekiston tarafi ham biror marta bu masala bo'yicha bir murojaat qilgan emas masalan yo nota bilan yo boshqa bilan mana o'sha ko'pchilik deylik prilepinni chiqishidan keyin tashqi ishlar vazirligi birinchi marta mana shu taklif qildimi chaqirdimi tushunmadik rossiyani elchisini chaqirdi lekin u yerda ham u muhojirlar gap munosabat emas faqatgina mana shu o'zbekistonni aynan u suverenitetiga bog'liq bo'lgan masala bo'lganligi uchun shunaqa munosabat bo'ldi lekin aynan muhojirlar masalasida biror marta bir jiddiyroq chiqish bo'lganini qirg'izistonda ko'rdik tojikistondan ko'rdik lekin o'zbekistonda hali ko'rganimiz yo'q va bu yerda agar biznikilar bizni hukumatimiz mana qirg'izistonni hukumati tojikiston hukumati shular agar shunaqa bir qattiq talab qilmasa rossiya o'zi o'zidan o'zi o'zgarib qolmaydi hech qachon chunki hamma joyda talab qilinadi va rossiyada muhojirlarni himoya qiladigan bir qatlam o'zi yo'qda ba'zi bir o'sha huquqni himoyachilari shu e, bilan chiqilardi rossiya fuqarolari bo'lgan o'sha shu narsani tushungan bu noqonuniy ekanligini tushungan fuqarolar bor ular kamchilik ko'pi oxirgi yillarda urush boshlangandan keyin chiqib ham ketishga majbur bo'ldi rossiyadan va yani aytmoqchimanki rossiyada muhojirlarni bir huquqini himoya qilib o'ziga bir reytingini oshirab oladigan siyosatchilar ham yo'q boshqa bir jamoatchilik vakillari ham yo'q shuning uchun bu yerda faqat va faqat o'zimizni mana shu şun... deylik rasmiy hukumatimiz vakillariga umidimiz e, bor xolos u yerdagi misol uchun o'zbek diasпоralari shunaqa jamoat tashkilotlari ham hec hech qachon bir jiddiy bunaqangi talab qilolmaydi chunki hammasi rossiya maxsus xizmatlarini nazoratida bevosita chunki rossiyani o'zi hozirgi kunda ancha muncha jamoat tashkilotini ochish uni yuritish unaqangi nazoratsiz iloji yo'q bu narsani va uni rahbari bo'ladimi a'zosi bo'ladimi hukumatni shunaqa qilayap turgan harakatlarga qattiq bir e, bir bayon qiladigan bo'lsa albatta ertaga unda muammolar kelib chiqadi mana o'zimiz biz bilgan bir qancha jamoatchilik vakillari tojikistonliklar qirg'izistonliklar huquq huquar rossiya fuqarosi bo'lib turib rossiyadan o'sha noqonuniy ravishda tojikistonga qirg'izistonga deportatsiya qilganlarni ko'rdik o'sha biza tomonidi aytishimiz mumkin karamat sharipovni aytishimiz mumkin ya'ni bunaqa holatlar bo'ldi mana shuning uchun hozirgi kunda barcha jamoatchilik vakillari bu holatda faqat jim talab qilganini ko'rganimiz yo'q bizni hukumatimiz hukumatimizdan balkim na shunaqa norasmiy kanallar orqali o'zlarini munosabati bildiraturgan bo'lsalar kerak lekin bunaqangi bir haligi barchaga bildirib bir ommaviy ravishda munosabat bildirgani yo'q tushunarli rasul aka umuman o'zi bu holatga munosabatingiz va aynan rossiyada migrantlarni tahqirlash bilan bo'layotgan voqea hodisalar ochiqchasiga e'lon qilinayotgani normallashib borayotgandek tuyulmayaptimi sizga hop bu endi bu migrantlar bilan bog'liq g'os qilib yurgizilgani holat bitta ko'rib qolganimiz jamoatchilikka chiqib qolgani va ish shu darajaga yetib borganidan bilsa bo'ladiki bu odatiy shu tadbirlardan biri sifatida namoyish etilyapti hop endi migrantlarga nisbatan bunaqa salbiy munosabatni shakllanishi shu birgina huquqn muhofaza qilish yoki ma'lum bir sohalarda xolosmi deydigan bo'lsak man bu fikrga qo'shilmayman bunga bunaqa darajada buni ommalashib borayotganligiga sabab avvalo rasmiy kremlni bu boradagi munosabati bilan bevosita bog'liq ya'ni xohlaymizmi yo'qmi kreml bugungi kunda o'sha migrantlarga nisbatan ana shunday munosabat bo'lishi kerakligini tom ma'noda qo'llab quvvatlayapti bu siyosiy bosimning bir ko'rinishi to'ppa to'g'ri va mana shunday mehnat migrantlariga nisbatan noqonuniy xatti harakat qilganlari jazolanmayapti va bu tabiiy ravishda butun uh, rossiya federatsiyasi bo'yicha barcha uh, davlat tuzilmalarida migrantlarga nisbatan salbiy munosabatda bo'lishi normal hol sifatida ko'rib borilyapti agar yo'q bu noto'g'ri bu qonunlarda bu taqiqlangan bu insoniy gumanistik normalarga to'g'ri kelmaydi deyilganda albatta biz eshitgan bo'lardikku qaysidir holatda ularga nisbatan chora ko'rilganligini E, bu birinchi ikkinchisidan bugungi kunda e, xohlaymizmi yo'qmi e, migrantlardan ham o'sha qanaqadir qurol sifatida foydalanish masalasi ko'rilyapti mm -hmm. e, kuni kecha bo'lgan reydlar haqidagi xabarlarni ichida bir nechtasiga o'sha harbiy xizmatga chaqiruv xatlari berilganligi urushga borasan degan qandaydir o'sha nima deydi chaqiruv qog'ozlari berilganligi haqida ma'lumotlar ham chiqdi endi bu qanchalik rost yolg'onleki uni bilmadim lekin aynan shu yerda xizmat qilayotgan mehnat migrantlariga shunday takliflar bo'lganligi boshqa kanallar orqali ham anchadan beri berib borilyapti ya'ni bugungi kunda nafaqat u yerda ishlatish balki ulardan ukrainadagi urushda foydalanish ma'nosida ham ko'rilyapti va umumiy jamiyatda davlat tuzilmalarini mana shunaqa salbiy munosabati umuman kremlda olib borayotgan siyosati bilan bevosita bog'liq agar kreml o'zini siyosiy o'sha qarashlarini o'zgartiradigan bo'lsa albatta qolgan tuzilmalarda ham o'zgarish bo'ladi agar o'zgartirmasa demak mana shunday ketaveradi buni nafaqat bu moskvada rossiyada ko'riladi bu post sovet mamlakatlari deyarli hammasida shunaqa munosabat ya'ni siyosiy kayfiyatga qarab boshqa tuzilmalar moslashadi oddiy misol o'zbekiston sharoitida hozir masalan rossiyadan kelgan kelib ishlayotgan fuqarolarga yoki boshqa mamlakatdan kelib ishlayotgan fuqarolarga nisbatan agressiv qanaqadir salbiy munosabatlar shakllanadigan bo'lsa avtomatik ravishda bizni ham o'sha tuzilmalarimiz hamma davlat idoralarida odamlarda ham unga nisbatan shunaqa salbiy uyg'onishi uyganışı... mumkin lekin katta ehtimolda bizda bunaqa bo'lmaydi bo'lmaydi lekin hozirgi vaqtda endi rossiyada shu ahvol shuning uchun hozirgi putin rejimi vaqtida bu ishlar yana davomli bo'lishi mumkin degan yani, ehtimol juda yam yuqoribu yerda bitta narsada mana mana shu narsa bu agar bizni hukumatimiz talab qilmasa mana shu kremldan yoki bir boshqa bir davlat hukumatidan bu narsani bir ijobiy o'zgarish ko'lishni kutish noto'g'rida mana biz hozir rossiyada holai aytyapmiz mana oddiy gruziyaga borib ke'ling qozog'istonga chiqib keling chegaradan o'ting mana qir'izistonni do'stligidan o'ting hali men ko'rmadim biror joyda o'zbekiston fuqarosini o'zbekiston pasportig odam insonni bir hurmat bilan chegaradan o'tkazishgan tushunyapsizmi ya'ni bizga mana gruziyaga xohlagan odamni qo'yyapti bo'lmasam turist sifatida boryapti bo'lmasa shaxsan bizi operatorimizni qo'majm qo'ymadi hech qanaqa asos yo'q sabab yo'q aslida bizni o'zaro uh, shartnomalarimiz bor ha ikki davlat o'rtasida masalan bizni yozib qo'ygan har bita davatbilan shartnomamiz bo yozilgan o'zaro fuqarolarimiz ketatorgan paytda qaysi hujjatlar bo'lishi kerak ha ular o'zidan o'zi asossiz qo'ymaslikka haqqi yo'q bekordan bekor u birinchi marta boryaptugan fuqaro turizm bilan boryapti shunaqa maqsad bilan boryapti hech qanaqa bir jinoyat qilmagan a tashqi ko'rinishi ham boshqasi ham bir haligi gumon ro'qtatadigan holatda emas lekin xohlasa qo'yapti xohlamasa qo'ymayapti man gruziya kichkina davlat unganda oddiy qirg'iziston qo'shnimiz yon qo'shnimiz qozog'istondagi chegarada juda ko'p fuqarolarimiz qozog'iston chegaradagi munosabat chegarachilari qozog'iston tomonidan qirg'iziston tomonidan ko'p videolari ham chiqib qoladi boshqa ko'ramiz shaxsan o'zimdan talab qilishgan pullarni qirg'iziston chegarasida ya'ni bunaqa holatlar hamma joyda bor oddiy moldova davlat kichkina davlatga bizni fuqarolarimiz chegaraga borib kelish uchun borganda qo'ymay turganlarni ko'rganm ukrainani ko'rganmiz mana ukrainani hozir ko'pchilik urush bo'lib uraina taraf bo'linyapti boshqa lekin ukrainani chegarasida ham shunaqa holatlar bo'lgan ya'ni bizni davlatimizni o'zini hukumatimiz tomonidan fuqarolarimizni har bitta davlatda agar biz himoya qila olmasak talab qilmasak bizni fuarolarmizga hurmatni o'zidan o'zgarib qolmaydi misol uchun butun dunyo biladi isroil davlatini biron bir fuqarosini agar biror tekis yoki amerika qo'shma shtatlarini biron bir xafa qilsa yoki boshqa qilsa munosabati boshqacha bo'ladida talab qiladi davlat davlat talab qilmas ekan u o'zgarmaydi u narsa o'zi umuman olganda e, mavzuni nimaga qayta ko'taryapmiz bu mavzu o'zi doimiy ko'tarilgan yaxshi holat emas aslida e, oqlamaymiz lekin ommaviy ravishda sazoyi qilinayotgandek migrantlarni tahqirlashi bu xavotirli holat ya'ni o'zi aslida e, migratsiya e, ma'lum bir oilada bir kishining xorijga ketib oilani boqish uchun ketishi bu ijtimoiy işte, psixologik muammolarni keltirib chiqaradi buni e, o'zi baxtsiz oiladagi baxtsizlik kayfiyatida yoki zo'ravonliklarda ham ko'p bor uchratganmiz endi yani, sizlarni fikringizni bilmoqchiman umuman e, mana shunday holatlar davom etadigan bo'lsa migrantlarni yana nimalar kutyapti yana qanday kengroq muammolarga duch kelishimiz mumkin endi yani, asosan hozirgi kunda muammolarimiz o'sha rossiydagi urush bilan bog'liq agar rossiyadagi urush agar to'xtamasa shu yaqin paytlarda muammo rossiyada muammo ko'payib boradi ayniqsa iqtisodiy muammolar va biz ko'ryapmizki bular iqtisodiy muammodan haqni ctarqitish uchun qaysidir qatlamni aybdor deb topish kerak shuni ko'rsata olish kerakda mana shu ommaviy axborot vositalari siyosatchilar tomonidan migratsiyani shunaqa mavzu chaynalaveradi tortilaveradi boshqa qilveradi bular aybdor boshqa qilyapti degan narsa chunki har bir siyosatchi mana mironov degan hurmatli umumanoganda yillar davomida katta lavozimda ishlagan odam partiyani raisi lekin oxirgi bir ikki yil ichida shu halgi migrantlarga qarshi bir migran aylanib qoldi chunki boshqa bir bir siyosiy tashabbusi yo'q faqatgina shu tashabbus bilan chiqadi har safar migrantlarni nimadan cheklash tashabbusi bilan chiqadi va u deb hamma nima qiladi ya'ni mana shunaqa holat ko'payib borishi mumkin chunki vaziyat shunaqa vaziyat sanksiyalar ko'payib boryapti iqtisodiy muammolar ko'payib boryapti rossiyani dunyoda do'stlari kamayib boryapti va mana shunaqa holat ko'payib boraveradi agar urush to'xtasa ya'ni e, oldingi yani bir hoir kelib iqtisodda boshqada yengilliklar bo'ladigan bo'lsa sekin sekin xalq o'zgaradi unutadi chunki biz ko'rganmiz o'sha ikki ming sakkizinchi yili bo'lgan davrlarni ko'rdik undan keyin mana ikki ming o'ninchi yilaran keyin bo'lgan davrlarni ko'rdik ya'ni jamiyatda hamma narsa yaxshi bo'lib rivojlanish bo'lsa ko'pchilik o'ylanmaydi mu hojirlar haqida eslamaydi boshqa qilmaydi lekin muammolar paydo bo'lganda birinchi navbatda kim aybdor nega bunaqa bo'ladi degan savolga shu o'ziga o'xshamaganlar o'ziga o'xshab gapirmaganlar tashqi kors o'zga o'xshamaganlarni aybdor qilishga harakat bo'ladi bu narsa rossiyada judayam bir avj olgan bu narsa so'nggi yillarda yaxshi tarafi mana shu biz birinchi rossiya borganimizda ikki minginchi yillarda deylik uh, o'sha si millatchilar maxsus millatchilar bo'lardi muhojirlarni do'pposlab boshqa qilib у o'ldirgan holatlar ham bo'lgan edi ular birpasda yo'q'bo'lib ketdi mana davlat tomonidan zakaz bo'lgani bilinib qoldi yo'gq bo'ib ketdi hozirgi paytda shu narsa shunaqa guruhlar paydo bo'ladi dganini mm eshityapmiz ya'ni yo'g'ib o'n yildan oshib ketgan edi bu narsa yo'o'ib ketganiga mana shu sochini kal qilib oldirib yurgan shunaqa maxsus skinetlar deyiladi shunaqa guruhlar yoshlar tomonidan sekin asta paydo bo'la yotganini eshityapmiz hozirgi paytda en bilmayman endi ya'ni e, umid e, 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 qilamizki bu narsalar yo'q bo'lib yana kamayadi lekin shunaqa holatlar bor ho'p endi bu narsa davom etadigan bo'lsa bir narsa aniqlashib boryaptiki e, rossiyada iqtisodiy resurslarda yetishmovchilik boshlanyapti holimizmi yo'qmi Xo'p. hatto taksistlarni eishmovchilig Xo'p, alamzadalik bor urushda ular kutilgan natija bo'lmayapti Xo'p, bu o'rinda bu demak bunga qarshi boshqa postsovet mamlakatlari ya'ni rossiya o'zini tomorqasi deb hisoblaydigan postsovet mamlakatlari o'zini huquqlarini haqlarini yana ham to'g'ri ma'noda talab qilish o'zini suveren ekanligini eslatish bilan anaqa qilyapti ko'proq chiqishlar qilyapti Xo'p, bu holimizmi yo'qmi demak rossiya bundan keyin bu mamlakatlarga bosim o'tkazish yo'lida iqtisodiy resurslardan ko'ra boshqa yo'lni topishga qidirishga majbur bo'ladi shundoq ham holimizmi yo'qmi shunaqa agar sanksiyalar qo'yaman deydigan bo'lsa ma'lum bir davlatlarga undan ko'proq o'zi jabr chekishni boshlaydi shu ma'noda holimizmi yo'q migrantlar bilan bog'liq mavzu to urush tugamas ekan siyosiy bosim o'tkazish bitta instrumentiga aylanib boraveradi xohlaymizmi yo'qmi o'sha shu orqali bosim qilishga harakat qiladi boshqa endi bu sharoitda bizni hukumatimiz jumladan buni o'sha bosim o'tkazish bitta instrumenti ekanligi bu vaqtincha ekanligini aniqroq anglash kerak и unga qarash yarasha to'g'ri ma'noda javob qilish kerak ya'ni hozir ishonchim komilki rossiya qanaqadir iqtisodiy sanksiyalar qo'llashga qodir emas uni qilmaydi ham shu qanaqadir qo'rqitishlar bosimlar bo'ladi buni faqat shunaqa qo'rqitish bosim ekanligi ya'ni gap ekanligini to'g'ri ma'noda qabul qilish kerak undan qo'rqish kerak emas kerak bo'lsa o'zini shartlarini e'lon qilish kerak bu bitta yo'nalish ikkinchisi ayni paytdagi ularni davomli mana shunaqa to kreml shu yo'nalishda davom etar ekan buni to'g'ri ma'noda kamida yana besh yetti yilgacha bu narsa davom etishini hisobga olish kerak shu siyosat o'zgarmasligi mumkin ya'ni migrantlardan bosim o'tkazish instrument sifatida foydalanish hop demak migrantlarga nisbatan munosabatni o'zgartiradigan yo'nalishlarda ishni davom ettirish kerak biz sifatli ishchi kuchilarni yetkazib beradigan shu mamlakat sifatida o'zimizni o'rnimizni egallashga harakat qilaverishimiz kerak shunchaki bizni fuqarolarimiz inson bo'lganligi uchun uni haq huquqlarini himoya qilish yoki u bilan odam sifatida gaplashishni talab qilishni o'zi kamlik qiladi biz demak kamida putin qancha o'tiradi yetti yilmi o'n yilmi <imkün>, o'sha davrgacha bu siyosat o'zgarmasligi ehtimoli yuqori oxirgi raqamlarga ko'ra rossiyaga ketayotgan o'zbekistonlik fuqarolar soni kamaygani haqida aytishadida ya'ni tashqi mehnat migratsiyasining bergan statistikasiga ko'ra ikki ming o'n oltinchi yilda ikki million nafardan ortiqroq bo'lgan hozirga kelib bir yarim million nafar atrofida lekin baribir bir, bir yarim million nafari ham bu kamaygan deyishi mumkin lekin bu oz raqam emas yaxshigina ko'plab fuqarolarimiz u yerda mehnat qilayotganini anglatadi nimaga sharoit va munosabat yaxshi bo'lishiga qaramay agressiv bir munosabatga kirishishiga qaramasdan o'zbekiston fuqarolari rossiyaga borib ishlashni tanlashadi omillarni nimalarda ko'rasiz <laughs> eng asosiysi rossiyaga borib ishlash oson qo'shni hatto qo'shni respublika bilan taqqoslaydigan bo'lsak ham rossiyadaqangi huquqiy erkinlik holati yo'qdan <laughs> bemalol borib turib o'sha registratsiya qilinadi qil ishlayveradi hozir qirg'izistonga chiqib turib misol 3 oydan oshib qolish masalasi bor tojikistonga masalasi viza talab qilinyapti ularda ya'ni rossiyaga borib ishlash oson ish topish oson rossiya bozorida ish ko'p haqiqatdan ham o'sha katta katta ish beruvchilar juda ham ko'p kishilar ham ko'p ish ko'p rus tili asosan bizda o'sha qandaydir madaniy boshqa yaqinliklarimiz bor boshqamiz bor umuman ko'pchilik aytish bo'yicha Rossiyaga borib ishlash oson katta hech kim chegaradan o'tganda pasport bo'lsa bilet bo'lsa bo'ldi ketaveradi rossiya hukumati maksimal yengillik holati qilib bergan mana tan olishimiz kerak bizni respublikalarimizga yengillik qilib bergan misol uchun boshqa ms davlatlar turkiya borish uchun ham o'ziga yasha il blan bog'liq muammolar bor ulari mana turkiya bilan qozog'iston oladigan bo'lsak rasmiy ishlash judayam murabbur turkiya respublikasida siz ish beruvchi sifatida bitta chet el fuqaroni ishga olish uchun kamida beshta mahalliy fuqaroni ishga olishingiz kerak qozog'istonda ham adashmasam shunga o'xshagan talab bor va qiyin ni o'zi hatto o'zbekistonda o'zini migratsiya qonunia ko'radigan bo'lsak oson emas ya'ni o'sha rossiyada ikki ming yettinchi yilgacha bo'lgan o'sha maxsus ruxsatnoma olish talabi o'zbekistonda bor ular ikki ming yettinchi yilda mana shu patent ikki ming adashmasam o'n uchinchi yildan patent joriy qilishdi patent juda judayam oson bo'lib qoldi bu odam boradi registratsiya qiladi hujjat topshiradi oladi patentni hech qanaqa muammo har oydan pulni to'lab yuradi umuman olganda yengillashtirilgan ko'p narsalar pul topish osonroq misol uchun turkiya bilan solistiradigan o turkyada hozir juda judayam qiyin bo'lib ketgan pul topish arab mamlakatlari bilan hisoblasak ham arab mamlakatlari nari borsa besh yuz olti yuz pul topishyapti rossiyada besh 500 yuz olti kam topish уж borishga arzimaydida bunganda pul topish osonroq ko'proq pul topsa bo'ladi rossiya bozori keng shu faktlarni qo'shadigan bo'lsak yaqin yillar ichida rossiya bozoriga bizda hech qanaqangi muqobil yo'q Buni bunaqangi katta miqdorda qabul qilish uchun na yevropa na turkiya na boshqadavtlar bizda unaqangi katta miqdorda qabul qilmaydi faqatgina men doim aytaman Kozakistan. qozog'iston qozog'istonda norasmiy bo'lsa ham men bilganim millionga yaqin fuqarolarimiz qozog'istonda ishlayapti norasmiy bo'lsa ham mayli ularda ruxsatnomasi kamdir rasmiy yigirma mingga yaqin deydi lekin norasmiy o'sha ishlab turganlar juda judayam ko'p va qozog'istonda ham pul topish ancha oson biz meni fikrimcha balkim qozog'istondag o'sha qo'shnilarimiz bilan gaplashishimiz kerak bizni fuqarolarimizga qanaqadir yengillik balkim o'zaro bozor mehnat bozorini ochishimiz kerakdir qandaydir rasul aka siz qandaydir muqobil variantlar ko'rasizmi rossiya bozoridan tashqari yo'q rossiya bozori haqiqatdan biz uchun unikal va katta imkoniyatlarga ega xohlaymizmi yo'qmi u hech kim bu variantni boshqa davlatlar taklif ham qila olmaydi hop keyin yana bir tomoni rus xarakteri nisbatan bizlarga tanish biz anchadan beri shu uh, shu xalq bilan baribir sovet ittifoqi tarkibida bir bo'lganmiz tajriba bor deyiza ya'ni ular bilan muloqot qilish ular ula, ula, ula ula nimani xohlashini oddiy odamlarimiz ham yaxshi tushunadi hmm. va oddiy rus odamlari bilan ishlash aslida ancha yengil endi hozirgi davlat tuzilmalarida qanaqadir ishlayotganlar bilan muammolar bo'layotgan bo'lishi mumkin lekin oddiy rus oilasi oddiy rus xalqi juda yam boshqacha va ular bunday <mimdere> qarasa bag'ri kengligi ularni halolligi ishga nisbatan to'g'ri baho berish sifatlarini o'rgansak ham ba'zan arziydi shu tomonlama ham ularni tushunish osonroq masalan boshqa joyda bunaqa variant taklif qilinmaydi boshqa viloyatdan kelganlarga nisbatan ba'zan mana poytaxtni o'zida bir boshqacha munosabat bor bori boshqa mamlakatdan kelganlarga nisbatan qanday iham hisobga olish kerakda to'g'ri tushunarli demak biz uchun osonroq e, va talab jihatdan ham yengil bo'lgani uchun ham o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz ko'proq rossiya bozorlariga intilishadi demak tashqi ichki va tashqi aloqalardan tashqari bizda kadrning salohiyati umuman kadrning xalqaro bozordagi jozibadorligi ham katta rol o'ynaydi-da. bu borada qanday fikrdasizlar ya'ni aynan ta'lim borasida Endi eng og'ir nuqtamiz shu bo'lsa kerak o'zi muammo ish yo'qligida emas o'zbekistonda muammo o'sha yaxshi kadr yo'qligida har qanday ish beruvchi bilan gaplashing u xususiy biznes bo'ladimi davlat tashkiloti bo'ladimi yaxshi kadr masalasi judayam muammo bizda mana shu ta'lim tizimimiz o'sha bozorga kerak bo'lgan yaxshi kadr yetkazib berolmaydi o'sha biz bir dunyo narsani o'rgatamiz lekin eng kerak bo'lgan narsalari o'rgatmaymiz oddiy kerak bo'lsa ichki <laughs> bozorda biz raqobatbardosh emasmiz xalqaro bozorda umuman raqobatga kirisha deysiz xuddi shunday mana shu oddiy o'zimizni mana shu bizda yaxshi yaxshi ish iş haqlariga ishchilar talab qilinyapti yaqinda bir birikkita nimalarni gaplashdik odamlar yigirma besh ming dollarga yaxshi boshqaruvchi izlayapti biznes egalari yo'q shu odam yoki men oddiy oddiy men ularni mayli ular katta lekin oddiy mana shu maxsus ishlar bo'ladi o'halardaa hatto oddiy rahbar bilan qanday muomala qilish kerak o'sha mijoz bilan qanday muomala qilish kerak yani juda ko'p soft skills deydi shunga o'xshagan narsalar juda judayam muammo bizda ya'ni mana shu o'rgatilmaydi va men ko'p kuzata turgan narsam ayniqsa bizga ko'p muhojirlar har kuni bir yuzlab ikki yuzlab murojaatlar bo'ladi ko'p vatandoshlarimiz oddiy o'zini fikrini e, ifodalab berish nimasiga nima deydi malakasiga ega emas ko'nikmasiga ega emas biz ko'proq ko'nikma malakalarga o'rgatishimiz kerak biz faqat shu kerak emas fanlarni beramiz bilimlarni beramiz lekin hayotda kerak bo'lgan ko'nikmalarni bermaymiz' undan tashqari mana o'sha chetga chiqqanda bizdagi mana shu deylik bosim o'sha e, huquq muofaasi organlari vakillari tomonidan boshqa bo'lgan balki tarbiyamizdagi balki muammolar chetga chiqqanda bilinib qolyapti bizni bolalarimiz qo'rqoq bo'lib qolyapti rossiyaga borganda judayam qo'rqon ko'ryapmiz mana shu chunki rossiyada u shunaqangi katta shaharlarda haligi o'rmon qonuniga o'xshaydi siz agar qo'rqmas bo'lmasangiz ancha muncha narsadan nima qilmasangiz ancha sizni odamlar bizga o'xshab turib ha bu sodda ekan yaxshi ekan deb silab ketmaydi u sizni tepalab ketadi boshingizdan o'tib gap shundaki mana ayniqsa kavkazllar bilan solishtiradigan bo'lsak biznikilar ular yuvoshligini ko'rib ancha munchalig o'zini bosib yurganini ko'rib turib ular ancha bizni o'zidan pastoq ko'radi ya'ni shunaqa holatlarimiz bor ya'ni biz qo'rqoq qilib tarbiya qilib qo'yganimiz farzandlarni o'zimizni fuqarolarimizni ota onada a keraklik ko'nikmalar bermaganligimiz ta'sir bo'lyapti shu narsalar ta'lim tizimimizni eng katta bizni eng muammoli joyimiz agar biz yetarli ko'nikmaga o'rgatsak men ishonchim komil o'zbekistonni bozorida o'zi yetarli ish bor <laughs> o'zi mana ish beruvchi sifatida aytaman agar <laughs> menga yaxshi agar <laughs> katta bo'lsa men jon deb olaman lekin muammo o'zbekiston ta'limi migrantlarni yetishib chiqarayotgandek deaqhizmi o'zbekistonda kechirasiz hech kim yetib chiqqan yo'q o'zbekistond faqatgina 17 yettiga kirgan odamlarni yetishtib chiqaryapti men savol beraman 17 yettiga kirgan nima qilgansizlar sizlar de kechirasi yozgan uni mana oddiy savolda maktabga maktab shahodatnoma beradi attestat beradi attestat berganda u baho beryapti 3 bo'lsa ham beryapti ha u 3 uchga o'qigan odam uni savodi bo'lishi kerak, yozish bilish kerak хотябы yozishni ham şey bilmayapti yozishni bilmagan o'qishni bilmagan odam demak unga asa bermaslik kerak edi maktabda u qolish kerak edi keyingi o'qitish kerak edi majbullab sen o'qitib sen yozishni o'rgan bu yerda vergul qo'yasan bu yerda nuqta qo'yasan ba'zi kelgan savollarni tushuna olmasdan ovozli qilib yuboring iltimos deymizda chunki tushunaolmaymiz ular gapini chunki odam o'zini fikrini to'g'ri ifodalab bera olmayapti bizdagi mana shu migrantlar bilan bog'liq muammoni ham kelib chiqib ildiz ildizoz ta'limdagi masala bilan bog'liq endi ta'lim bilmadim qachon man gapiraman san eshitasan degan tizimdan kechmaguncha bizda o'zgarish bo'lmaydi bizni ta'lim tizimimizni tubi hammasi faqat shunga bog'liq qo'yilgan ya'ni kattalar gapiradi qolganlar eshitadi yoki o'qituvchi gapiradi qolganlar eshitadi bu munosabat ya'ni sanda ham fikr bor san ham savol berishing yo so'rashing yo fikringni aytishing mumkin degan narsa narsaaqataq tagi bilan qo'porib tashlanganda yo'q bunaqa narsa yo'q hamma joyda shu narsa singib qolgan va alal oqibat o'n yetti yoshni bitirgan e, fuqaro o'sha nima e, deydi voyaga yetgan e, normal fikrlaydigan fuqaro emas qo'rqoq fikrini ayt olmaydigan latta bo'lib chiqyaptia qo'pol aytganda bu bor gap to'g'risi endi o'zini fikrini bir joyda ifodalashni bilmagan yoki o'zini ism sharifini to'g'ri yoza olmagan odamdan qanday qilib biz yaxshi unga munosabat qilishlarini so'rashimiz mumkin u sifatli kadr emasda o'zi bunday qarasangiz unday bo'lgandan keyin albatta unga shunga yarasha munosabat bo'ladi man shunday aytaman o'zini fikrini ifodalay olmaydigan ism sharifini to'g'ri yozmasdan shahodotnoma olib kirib kelayotgan odam u qul и shu odamlar chetga chiqib ketyapti u voyaga yetib qoldi oila boqish kerak muammolar kelyapti va u chet bozorga chiqib ketyapti albatta unga shunaqa munosabat bo'ladi menga ham ko'p murojaat bo'ladida man deydi og'ir s nimaga tushib qoldim yo bir qarindoshim deydi hozir qamoqda boshqa deydi oddiy elementar o'zini haq huquqini so'ra olmasligini oqibatida hozir rossiya qamoqxonalarida qancha bizni yoshlarimiz yotibdida bor yo'g'i ikkita uchta gapni to'g'ri aytib bera olmaganligi bu ishga uni dahli yo'qu boshqa shu ikki og'iz gaplari tushuntirib bera olmaganligi oqibatida hozir ham yotibdida ba'zi birlariga topib sal anai huquqiy tomonlama kimnidir yollab yordam berishingiz mumkindr <laughs> lekin bu bitta ikkita xolos hech bo'lmasa o'zini yo'q <laughs> man u ishni qilmadim man palonchiman man bu yerdan keldim o'zini ismi sharifi nima ish qilayotganligi qayerdan kelganligini sal to'g'ri tushuntirib berib aytsa ham narigi tomon ham u bilan insonday muomala qilishni boshlaydida hozir kecha ham manga yuborishibdi telegram kanaldan kulasizda endi bizni yoshlarni odam o'rnida ko'rmayaptida jonzot hayvonlar bilan bir qatorda qo'yib qo'yib kulyaptida sani bundan nima farqing bor <laughs> deb u odam o'zi tushunmagan holda unga qanday munosabat qilishayotganini ham tushunmayaptida mana eng katta fojiyamiz endi bu ta'limni to'g'ri muammosi lekin ta'limni shu ahvolga tushirib qo'yganlar aslida eng katta sababchilar <laughs> ta'limga nisbatan yondashuv <laughs> siyosiy iroda darajasida o'zgarishi kerak bu borada qanday yechimlarni ko'rasizlar <laughs> nimalar qilish kerak shaxsan mendan so'rasa men rossiyaga bir bormasin degan narsa yo'q aslida masalan shaxsan menda agar hozirgi kunda biz o'zimiz xalqimizni ish bilan ta'minlay olmas ekanmiz bizga bunchalik ko'p malakasi yo'q insonlar kerak emasdur bizni iqtisodiyotimizga rossiyada kerak ekan borib ishlashlari mumkin lekin va hozirgi kunda ming xohlasa xohlamasak tez o'n yil o'n besh yilda bu narsani hal qilolmaymiz bu degani biz bu muammoni tan olishimiz kerak bu narsani rossiyadan qaytara olmasda tan olishimiz kerak tan olganimizdan keyin keyin haqida o'ylashimiz kerakda men boshqa nasani aytgan bo'lardim biz hukumat sifatida strategiya tuzishimiz kerak kerak bo'lsa rossiyani qanday egallaymiz degan siz arsni tushuning bu hamma narsa haligi bizda uzoq yillik strategiya qilishga hech kim o'rganmagan na hukumat na fuqarolarimiz mana rossiyani olimlari demograflari ishlab o'ylab nima yozib chiqdi rasmiy e'lon qilindi shu narsa ikki ming bir yuzinchi yilga kelib agar hozirgi kunda rossiya hukumati har yili bir million atrofida xorijlikga fuqarolik bermasa rossiyani tub aholisi oltmish sakkiz yetmish millionga uchib qoladi deyapti sh hozir bir yuz qirq besh million atrofida tasavvur qilyapsizmi ikki barobardan ko'proq kamayapti ha bizni mana kecha men kamol akani gapini eshitdi ha bizni vatan fuqarolarimiz biz millionga chiqishimiz mumkin mumkinhupayta ha biz mana shu uch yuz mingdan ortiq rossiyalik o'zbeklar bor rossiyani o'zida undan tashqari ko'p odamlar qolyapti yashayapti boshqa qilyapti nimaga endi biz misol uchun o'sha turkiya germaniyadagi o'zini diasporasini bir foydalangan sabab foydalanishimiz saba mumkin emas nega biz shu yerda qo'yib bolalarimiz o'qiyapti maktabda o'qiyapti juda yaxshi o'qishyapti muhoirlar bolalar juda yaxshi o'qiydi ko'p olimpiadalarda yutadi boshqa boshqaqladi o'qishlarni bitiryapti nega shularni bir rossiyani mazkur joylarga qo'ymasligimiz kerak amaldor qilib deputat qilib boshqa qilib nega foydalanmaslik kerak shundan nega o'sha diasporani kuchaytlar ular ular qaytib kelmaydi hozir bu narsani tushunish kerak ular o'sha yerdagi hayotga o'rgangan ular hozir o'zbekistonga kelib yasha olmaydi ko'pi bizda qiyin ulardan ko'ra ularda yengilroq hayot shunga o'rgangan tarbiyasini olgan bu narsani o'zbek ulardan foydalanishimiz kerak demak ular bilan birgalikda bir qanaqadir dastur ishlab chiqish kerak strategiya tuzish kerak ulardan biz qanday qilib rossiyani hukumatiga ta'sir ko'rsata olamiz shuni o'ylashimiz kerak rossiya judayam boy davlat nega biz foydalanmasligimiz kerak biz faqat uni o'ylasak hamma hamma tomonni o'ylash kerak uni ham o'ylash kerak buni ham o'ylash kerak albatta rossiyani muammolarni ko'rib turibmiz unga javobni ham o'ylashimiz kerak lekin biz hozir qila olmaymiz baribir o'n yil o'n besh yilda hech qanaqangi bizga alternativa yo'q rossiyaga uni tan olish kerak tan olganimizdan keyin yechimamiz lekin boshqa narsani hisobga olishimiz kerak mana shu prilepinni chiqishidan keyin men e'tibor i undan oldin e'tibor beribyugandik aslida mana shu videolarni tagida o'zbekistonni mana bosib olish boshqa degan o'zbek tilida yozuvlar paydo bo'lyapti kommentlar paydo bo'lyapti bizga mustaqillik nima berdi deb nimaga biz mustaqilli bo'lgandan beri faqat qiynalyapmiz rossiyaga ishlagani boryapmiz rossiyaga qo'shilib ketsak si bo'larmasmi yaxshi emasmi degan yozuvlar ko'payib boryapti mana shu bizni xavfsizligimizga juda judayam katta tahdid ya'ni o'sha rossiyaga borib kelayotgan rossiyada yurgan mana bizni yaxshi o'qitmagan odamlar shuni ma'nosini tushunmasdan ertaga rossiyani bir nimasi tushib şup qolyapti va ertaga xudo ko'rsatmasin o'sha ukrainadagi voqealar ham ukrain millati yo'q ukraina davlati haligi sun'iy tasdiqlangan degandan boshlangan o'zbekistonga ham shunaqa gaplar boshlanishni boshlandi oxirgi paytlarda qozog'istonga bo'lyapti mana shunaqangi rossiya tomonidan tazdiq bo'lgan paytda mana shu fuqa komment yozgan fuqarolar kim tarafda bo'ladi kimni foydasiga ishlaydi degan savollar paydo bo'lyapti mana shu tomonlari o'ylashimiz kera'ni bu yerda o'zi migratsiyada judayam kompleks muammolar ko'p ularni hal qilishga harakat qilish har tomonlama faqat bir tomondan emas g'oyaviy jihatdan ham iqtisodiy tomondan ham tashkiliy tomondan ham mana shu hammasini o'ylash kerak bu yerda qo'shimcha ravishda aytmoqchi edim o'p biz ming baribir u yoqqa biz o'zbekistonliklar ketishini xohlamagan taqdirimizda ham ushlab qola olmaymiz bir narsani tan olish kerak bizni mehnat bozorimiz bugungi kunda har bitta o'zbekistonlikni ta'minlashga ketmasligi mumkin xohlaymizmi yo'qmi global iqlim o'zgarishi bizda bir qator resurslarni tanqisligga olib kelyapti bu bor gap va bu davom etadi bizni qishloq xo'jaligimiz sohasida mahsulot yetishtirish mumkin bo'lgan joylar qisqarib borishda davom etadi bizda ichimlik suvi qishloq xo'jaligini sug'orish sohasidagi suvlar kamayib boradi bundan keyin vaholanki aholi o'sib boryapti o'tgan yilni o'zia ikki foizga o'sdik hozir o'ttiz yetti millionga yaqinlashib qoldik va bir ikki yil ichida qirq millionga ham yetamiz ho'p resurslarimiz kamayib boryapti odamlar ko'payib boryapti faqat aqlli boshqaruv kerak va biz xohlaymizmi yo'qmi baribiri bir qator aholimizni o'sha chet mamlakatlarda ishlab yashab daromad topishiga majbur bo'ladi lekin o'zbekiston tomon qanday qilib ular bilan aloqalar o'rnatib qoladi va nima qilsaki o'zbekistonni o'ziga ham manfaatli bo'ladi degan savol haqiqatdan ham strategik rejalashtirish masalasi bizlarda bu yo'q buni tan olish kerak ya'ni bosqichma bosqich nimanidir anaqa reja qilib ishlamoqchim bosa shuni hisobdorlik masalasi ham ochiq qolib ketgan uni avvalo qabul qilish kerak buni strategiyani o strategiya bo'lganda ham bu besh o'n yillik emas bu kerak bo'lsa ellik yil yuz yillik strategiya bo'lishi kerak qabul qilish va qadamma qadam shu yeqqa ketish hop demak bu boya yuqorida aytdi tan olishdan boshlandimi да biz tan olamiz imkonimiz yo'q va holimiz har yili chiqadi faqat chiqayotgan odamlarni sifatli tartibli qonunga itoatkor va <es> o'z shu bilan <session>. birga o'zini yurtini oilasini o'sha qanaqadir qadriyatlarga sodiq bo'lib chiqadigan qilib ustida ishlash shu boshqa yo'li yo'q biz masalan o'nta gigant gigant zavodlarni qurib qo'ysak ham bu yerda ham baribir imkonimiz yo'q biz ushlab qola olmaymiz bu bor narsa bugun rossiyadagi migrantlar aynan migratsiya masalalari va uni atrofidagi muammolar haqida gaplashdik botir aka rasulo aka vaqt ajratib kelganinglar uchun rahmat katta sog' bo'ling